Hafta boshida O'zbekistonda qanday ob-havo kuzatiladi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Eng tezkor va so'nggi kunlik ob-havo ma'lumotini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Gidrometeorologiya xizmati markazi bugun 13 sentyabr O'zbekistonning barcha viloyatlarida qanday ob-havo kuzatilishini ma'lum qildi. O'z viloyatingizni ko'rib bilib olishingiz mumkin. Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 28-30 daraja bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 25-30 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 28-33 daraja bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi esa 27-32 daraja bo'lishi kutilyapti. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 30-35 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi esa 25-30 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li va tog'oldi hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi, shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi esa 18-23 daraja bo'lishi kutilyapti deyiladi xabarda.